Hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan yana mana shu gamer bo'ladi. Bugun sizlar bilan biza qanaqadir bitta zo'r sirli bino degan video olamiz. Har doimgidek Yahyo, salomlashib qo'y. Hammaga salom, sizlar bilan Shayxul Gaming bo'lib video tugadi. Ja unaqa vohma qilib yuborma. Bugun sizlar bilan yana bitta новый qoravoy odam bor. Mana man qoravoymi o'sha? O'sha ekan. Bu uni ismi Fatima, salomlashib qo'y. Salom do'stlar, sizlar bilan Fatima bu ham новинка, Yahyoga o'xshab новинка. Bir paytlar Yahyo ham новинка bo'lgan o'zi. Obunachilar, qo'limda nima desanglar, bu World Edit. E'tibor bermanglar, hali video davomida aytaman. Bo'p ketdim. Sizlarga bir sirli binoni taqdim etaman. Sizlar kiringlar. Birinchi o'rinda mana shu tuzoqchadan kiringlar. Sindirish mumkin emas. Sindirish вообще mumkin emas. Qani, kirib ko'ringlarchi, man lekin bittada o'tganman. Bittada seli o'tganman. Klaviaturada ossa. Ha, klaviatura endi, obunachilar, klaviatura Yes, borda. Va bo'ldi. Bo'ldi, Fatima ham kirish kerak. Yahyo Gaming, to'xtab tur, hammani kutib tur. Point. Kutib tur, kutib tur, kutib tur, Yahyo. Bosdim, checkpoint. Ey, qochib tur, Fatima. Qochib tur, men o'zimni yonimda. Hozir. To'xtab tur. Man kirib O, to'xta, ey, ender chestda narsa bor, olmaysizlar. To'xta. Qani? Voy, bo'pti, men sizlarga yana olib beraman. O'tgan safar obunachilar, sirli minora degan videoda ham xuddi shunaqa ender chest bilan muammo bo'luvdi. O'zing yoningga teleport qilib yubor, Yahyo hozir trillion soatda kiradi, Fatima menimcha. Bu usulni sizlar ham qo'llasanglar bo'ladi, obunachilar. Agar sizlar ham video oladigan bo'lsangiz, qaranglar. Qaranglar, mana, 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 mana. Bo'ldi. Qilich. Ikkita qilich, bittasini menga ber, bechoraga. Checkpointni bosib qo'yinglar lekin. Aka, men zombi bo'lsa kerak, man. To'xtab tur, kutib tur, to'xta. Checkpointni bos, ey, checkpoint. Fatima bosdimi? Yahyo ham bosdimi? Ey, ana unaqani bosinglar. Ey, Yahyo, sen bosmabsan manimcha. Bos. Ha, bosdingmi? Voy, bosding, bo'ldi, bo'ldi, yaxshi. Yaxshi. Manimcha. Bossanglar qani? Zo'r narsa bo'ladi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Obunachilar, bu command block bilan qilingan narsa, har sekundda zombilar paydo bo'ladi. Ay, Fatima, qilich ol. Bu yerda ham anaqa nimadir, ham parkur, ham zombilar. Man bu safar kuchlilashganman, tuzoq qo'yganman. Obunachilar, tushib ketsanglar bir tiyin bo'lasizlar lekin. O'liyman, o'liyman, o'liyman. Aka, o'zimni teleport qila olaman. Ha, teleport qo'la qo'y, Yahyo, o'zingga. Bo'ldi, bu. Ya, shunda ham tushib ketadi Foti, nima eshitding? Men o'zim teleport qilaman, to'xta. Shu bebe, yo. Voy, Foti o'ldi, mana shu tiriladi. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, zombilar jinni qilyapsizlar, lekin ketib qo'y. To'xta, to'xta. Voy, teleport Voy. qilish kerak. O, teleport tayyorlab qo'y, Yahyo, teleport. Vo, vo. Yechi, Foti, yen yurma oldinga. Ye. Odammisan, yo'q, o'zga sayyoraliksan. Vey, man bo'pti, man tozalab turing. Menda cheksiz kuch jamlamasi bor, obunachilar, tozalab turingman. Mana bu тупой larni. Ey, meni ne o'ldirmaysan? O, qochib turlaring, zombilar ozgincha unaqa qilyapsin bular, bechoralar. Ey. O, yo'qollaring, yo'qol, yo'qol, yo'qol. Yoningga teleport qil, Fatihlar, tezroq, tezroq, tezroq. Bo'ldi, Fatih, yurma, yurma, qimillama. O't, o'tlaring, давай. Давай, o't. Ochamiz, и negadir ochib bo'lmayapti, aka. Xo'sh, bo'ldi. Ha, bankara qotyapti. Ey, Fatih, nima qoqqayib qotdi? Taxtaga o'xshab turibsan, chiq, Mamatga odammisan? Man o'zimga teleport qilaman. Masjiddan chiqolmaysan lekin, Yahyo. O'libsan, tagingda zombilar ajal turibdi, voy. Boshimni yetib tashlayman. Voy, zombilar turibdi boru. I, ana, i, mana menga qo'lni sindirish kerak unaqa. Yo, pastda men senga sirli narsa qoldirganman. Pastga qarab chiq. O, pastga qarab chiq. Pastga qara, pastda sirli narsalar bor. Sen tekshirib chiq. O, sen tekshirmading, bu sirli joy, ey. Oy, pastga tush. Pastga tush. Ay, ay, jinni. Ha, pastga tush, pastga tush. Ana, pastga turildim. Ay. Voy, ko'payib ketdi zombilar. Zombilar ko'payib ketdi. Zombilar ko'payib ketdi. Rejada yo'q edi. Obunachilar, juda ham ko'payib ketyapti. Bo'ldi, zombilarni kamaytirdim. Obuna, Yahyo, Yahyo, zombilarni kamaytirdim. Checkpoint professional tezga beryapti. Va professional deyoryapti obunachilar. Va kim professionalligini, obunachilar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Bitta kim? Voy, voy! 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Trillion soat o'tib ketdi oradan. Mana bitta narsani sindirib qutuldik. Ana sirli joyi top. Mana. Narsa nima tan? И сундук bor ekan ichida. Yahyo, Oli. Yahyo, men senga kuchliroq qilich zombilardan tushgan. И Qachon kerak? Zombilardan tushgan narsa sizlar uchun mana. To'xta, to'xta, men senga mana yana kerak bo'lsa. Fatih, Fatih, mana sizlarga hamma inventarimdagi narsalarni beryapman, ey. O, inventarimdagi narsalarni beryapman, mana sizlarga kerak bo'lsa, mana kiyib olinglar mana. Xo'sh, mana. Bu алмазный кирка bor ekan. Ha, Yahyo, men senga shu sirli narsani aytmoqchi edim. Obunachilar, agarda anaqa qilmasangchi biza. Men sehrlarman narsa. Men kiyim Bo'ldi, ana trillionta man olinglar. kiyim kiyib oldim. Bo'ldi. Mana bu bo'ldi. Hammasi yarimta joy. Bo'ldi, endi chiqaversanglar ham bo'ladi. Majbur bo'ldik, obunachilar, zombilar qotirib yuboryotgandi. Bizani majbur bo'ldik to'xtatishga. Bo'linglar, endi chiqishga harakat qilinglar. Bo'ldi, давай, давай, давай. Bo'ldi aka, men qilich saqlab qo'yaman. Yo men yo o'zim. O, Fatima, кирка ni oldi, hozir chiqasizlar. Nima aka? Men nima? Mana bitta zombi bor. Zombi bor, ey. Mana o'ldirdim. Ey, zombi kelyapti, zombi kelyapti. Ha, mayli, man ja checkpoint bor edi, obunachilar, mana bitta сундук bor edi. Ey! Chiq, qaytadan. O, zombi bolachasi. A, qoch, zombi bolachasi kelyapti. Qoch, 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 qoch. Sakra. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Sindiradi, sindiradi. Sindirolsa? Алмазный blok mangami? Ha, алмазный blok olib qo'yinglar, kerak bo'ladi. Menga teleport. Yahyo, o'zing yoniga teleport qilib yubor, Fatihni bo'lmasa chiqol. Keyingi bosqich bilan tanishinglar. Baryer parkur. Baryer parkur easy peasy. Obunachilar, mana buni olib baryer bilan kuzatib turamiz bular nima qilayotganini. Ha, давай, давай, Yahyo. Men tagiga oltin bloklarni qo'yib qo'yganman. Tagiga oltin bloklarni qo'yib qo'yganman, obunachilar bilishi uchun bular. Bo'lmasa o'lib qoladi, u qayerda bor, nima bor, o'shani bilolmaydi-da. Shuning uchun oltin blokni qo'yib qo'ygan. Bo'ldi, давай, давай, давай. Ha. O, Fatima, sen ham harakat qilib ko'r, faqat Yahyo o'tadi degan emas bundan, ne? Nima qilay sakra? Oxirlarda boss bo'lsa kerak aka. Boss bo'ladi, да, конечно bo'ladi. Qani, давай, давай, давай. Yahyo urib. Yahyo, давай, parkur ustasisan, mana senga yordamchani qiling, mana senga yordam. От души, bro. Mana yordam senga, yordam bu, yordam bu. Nima Давай. Ustida turaymi? Qoramach ekan. O'sirib. Ye, тупой, men sen yordam bersam, sen meni nima qilib? Bunaqasini kutmadim. Yahyo yovuz deb yozib qoldiringlar obunachilar kommentariyaga albatta. Albatta emas. Albatta. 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 Yo tavba. Yahyo lug'atga yengillik kiritdi. Ona til ustozdan chaqirib kelish kerak. Ingliz tili-ku. Bilaman o'shada ingliz tili. Ingliz tili. Bo'l, давай, o'tur, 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 bo'ldi, давай. Va sen bo'pti, men senga yana bir marta yaxshi yomonligiga yaxshilik qaytaraman. Mana. Men blokdan ko'raman. Mana. Senga yordamim bu, mana yordam, sakra. Ana. От души, bro. Chiqolmayman bittasiga. Nima bu? Bu yerda baryer qo'ymaganman. Mana bu yerda yoningda turibdi baryer, mana yoningda turibdi. Men bu yerda hazil qilganman, bu yerga baryer qo'ymaganman. La tikrish. Sasha, men shunaqa qiynoqli anaqa qilganman. O baryerlarni ko'rib chiqma senga bo'pti. Fatihga yordam beramiz. Mana Fatih manimga qo'yib qo'ydi. Mana manimga ham qo'yib qo'ydim. Fatih, chiq. Chiq. Professional mana chiqib ketyapti bittada sakra. Nima qilay? Bo'pti, chiq, mana senga yordam, mana yana. Mana. Biri o'lib qolaman hozir. Mana ham. Ovqat. Sanlarga ikki стак bo'lib beraman. Hozir obunachilar bu o'lib qolayotganlarga bitta ovqat beraylik, bo'lmasa o'lib qolishadi. Bu gapingiz ham to'g'ri. Qani uni? Bundoq ichiga bo'lamiz. 32 tadan beryapman. O, ollaring, ol Yahyo. Men bitta yo'q. Стак sen oldingmi? Bo'ldi. Men Yahyo senga qolgani. Ma. Nima o'tga tashladingiz? Ey, Fatih, olma. Ey. Nima bu? Ha, bo'ldi. Hozir. Tushib ketdim. To'xta Yahyo, стак tashlab yuboring. Yes. Ma, ollaring. Bo'ldi. Давай, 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 давай. Qani, qani. Oy, mana senga yordam qilyapman. Anaqa Fatih, mana sen mashinaning Aka, ustidan aka, chiqqin. bittanasi kelibdi, kelibdi. Nima? Nima? Qilich o'zingga kerak emasmi? Yo'q, menda bor. Ha, o'zing bilasan. Ha, bering. Hali oldin nimalar borligini bilmaysan. Fatimaga berib qo'ying. Fatima, senga qilich. Ma, senga броня lar agar tugab qoladigan bo'lsa, senga запас броня lar. Ha, mayli, yuraging rahmatda, almashtirib kiyaverasan, ey, тупой. Bo'ldi, mayli. Sizlarga yordam, tezroq o'tlaring. Ha, chatdan yozib olishim kerak. 1 hour later. Nimadir, 15 million marta o'tdi va mana shu yergacha keldi. Teleport qilib yubor Fatihni. Fatih to'xtab tur. O'zimga teleport bo'lsa. Mana bitta lekin yiqildi obunachilar. Voy, bo'ldi-yu, mana yerdan shuncha yo'l bosib chiqdi. Mana fake blok ham ishlatilgan, obunachilar, buni fake blok ishlatilgan, world edit ishlatilgan. Lanti kriz. Mas O'taman. Men sizlarga tepani yopib qo'ydim. Qayerdan o'taman? Qanaqa o'taman? Yahyo, menga qara. Menga qara, hozir to'xtab tur. Men qanaqa qilib turman bo'lmasa? Uchib tur. O, uchib turmayman, mana sakrayapman. Bloklar, Fatih. Shu yerga sakraysizlar. E. Fake blok. E, Man bo'pti, sizlarga mana men yordamchani qilib qo'y mana. Man sakraylar mana sizlarga. Uzoq, uzoq. Voy, men sakraganman. Menga xavotiritsa qilma, men sakraganman. Yahyo, men sakraganman. Xavotiritsa qilib yuborma. Men sakrab hammasini проверка qilib chiqqanman. Hech qanaqa bahonang yo'q sani. Men aytib bahonang yo'q, qolib tursam o'lasan. Fatih ishotgan. Fatihni faqat teleport qilib olib yuraverar ekansan-da. Fatih o'zi ham o'tmas ekanda. Ha, o'tib. Men sizlarga lekin birinchi bosqichda oltin olma berganman. Aytib qo'y, oltin olma berganman men sizlarga. Ayab qo'ydim. Mana bu yerga sakra, mana, mana, mana. Bo'ldi ya. Bir qadam, bir qadam. Bittadan ham tushib ketsam, endi Fatih o'zimga teleport qilaman. Bo'ldi. Endi oxirgi narsa. E, yana sindirishga. Ha, boyaga кирка bilan sindirasan yana. Eslat beni. Narsa bo'lsa. Bo'ldi. Uchinchi bosqichga xush kelibsizlar. Yahyo, bu yerda Varden bo'lishi kerak edi, obunachilar. Negadir har мир dan chiqib ketib qaytadan kirganimda Varden yo'q bo'lib qolyapti. Mana Varden. Bo'ldi, Varden tayyor. Tezroq yasanglar, men sizlarga bosh qotirma berganman. Bu yerda narsalar bor, ikki kishilik, hammasini o'zinglar bo'lishib olinglar, oltin olmalarni hammasini. Hozir Varden o'ldiradi, aytib qo'ying. E, тапочка chi? Тапочка qani? Тапочка? Yo'qmi? Тапочка. Тапочка berma. Oling, qo'y. Shafati shikari. O, верстак qilmay qo'yganman men sizlarga. Fatih, sen Верстак da nima yasaysizlar, o'zinglar tushunib olinglar. Давай, давай. Cho'l yasasam bo'lardi. Bu yerda baryerlar bor. Checkpointni bosgan bo'lsang yaxshi bo'ladi. Checkpointni bosib qo'yinglar har ehtimolga qarshi. Bu devori orasidan otadi, aytib qo'ying. Fatih. Ber, bitta balkini qil. Mana bu yerda yozgan narsamni ham o'qinglar. Chorak final. Давай, давай. E, Yahyo. Yahyo Yovuz bilan oldobsiz deb yozib qoldiringlar kommentariyaga, obunachilar. O, barda bittada bu ko'rdinglar. O, oltin olmani nimaga berganman? Ey, temir eshik nima endi? Ama endi temir kerak bo'ladi. Temir eshikni ham ishlataverasizlar. Voy, voy, obunachilar. Yo, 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 yo. O, F1 bos, F1 bos, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ey, qani? Qanisan? O, urush давай, ey, bu o, ha, i. Bitta o'q bilan ikkita quyonni urdi. Endi tog'ani bittaga o'ldiradi. Oltin O, oltin olmani yeylaring, ey, oltin olmani. Qara, kel, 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 qani sindirsan? O, urib o'ldirib qo'yma. O'ldiraman de. Bo'l, давай. O, sizlarga men oltin olma berganman. O, keyinroq Varden u bittada urib o'ldirib qo'yyapti. Tezroq, tezroq o'ldiringlar bu bola paq. Obunachilar, Men eshik kerak bo'lmaydi. Video stop. 5 minutes later. Ko'p o'tmadi. 5 minut o'tdi. 5 minutda o'ldirib bo'lishdi. Endi sizlarning vazifanglar mana bu tomga chiqish. Ha, Yovuz. I, a, mana bitta. Knopka bor, lekin qanaqa bosamiz? Sakrab bosasizlar dedi, конечно. E, menga berib qo'ydi, mayli. Olinglar. Bitta blok. Fatih, Menga tushmadimikin? Tushmabdi. Ne blok ham bor, 8 ta blok. Давай, ey. Fatih, Buni sizlar chiqishga ishlatishinglar kerak. Fatih ber, men o'zim kallam ishlayman. Yo'q, menda anaqa bor. Hamma- Лестница. Hop, nima narsa tashlagan bo'lsam o'shani ber. Voy, Hammasini oldinglarmi? Ha, hammasini olibsizlar. voy, mana boshqa hech narsa. Voy. Vo, man inventarni qarang. Hop. Aka. Eshikni ber, eshikni. Va tezlashlaring, video ketyapti. Obunachilar kutib turmaydi. Sali yo'qsan lapash emas obunachilar. Ey. Fatih, eshik ber. Давай. Hamma sakrasin yoki kimdir qurib chiqib keyin teleport qilsin. Yahyo, sen qurib chiqqanda keyin teleport qil. Men chiqib olay oldindan. Chiq, chiq. Chiqlaring, давай, men shu yerda kutib turaman. Давай, ey. Ha, bir kalla IQ 1000. Qanaqa IQ meni ya bilib olinglar, Yahyoda IQ 1. Bu sizlarni boss finalinglar. Man sandiq och, sandiq och. Sandiq ochlaring. Manich. Voy, bu. Ollaring. Bu yerda ham oltin olma bor. Hamma oltin olmani endi tejamasanglar kerak yana. Qattiqlarga ishlatasizlar bo'lmasa. Ey, menga bitta anaqa ketmadi. Fatih, man. Bu Yahyo bo'lishib ber o'zing mana. Man Fatih senga 5 ta oltin. Olma ikkita narsani. Kim oladi? Katta xoling oladimi? Bo'l tezroq. Fatih ol. Ol. Man Fatih. Ya men aytdim, kim qo'ydi? Bu kerak sizlarga. Ollaring. Aka, qarang. O. O'ldiraman hozir. O, давай, ey, ana. Paypoq O, mana qilich senga kim kerak? Fatima, men senga. Qilich sinsa agar bo'ldi, tamomsizlar. Menda atigi shuncha qilich bor. Nima? O, qo'lingga qalqonni olib ol. O, Yahyo, sen nima алмазный броня desan? O, mana effektli beradi mana bunaqa, anaqa броня, mana bunaqa броня. Menga Тупой. anaqa bermadingiz. Nima bermadi? Kiyim Oyoq olaman. kiyimimda yo'q bitta. Oyoq kiyim bor. Voy, man Ollaring. ishton man nima qilaman? Uyatsizman. O, ishtoning bor. Давай, давай, tezroq. Ishton bermadingiz, mana yo'q u ochko'z. O, berganman. O, olmayapsanlar-yu o'zlaring, olmayapsanlar-yu. O, броня larni olib qo'ylaring, kerak bo'lib qolishi Man mumkin. olaman. Qalqonni olib ollaring. Ey, Fatima, Fatih, chap qo'lingga olib ol qalqonni. Ey, Yahyo ketib bo'ldi. Ey, Fatih, chap qo'lingga olib ol qalqonni. O'zim urishib turaman. Давай. O, Yahyo kutib tur Fatihni, kir. Kir. Endi kiyim kiyimisi Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Obunachilar tezroq, tezroq. Bo'ldi. Obuna Bu Warden's Chamber. Yemaklar qo'tyapti bu. Qotadi-da, bu boshqa karta bu. Obunachilar, bu kartani sizlar mani Telegram kanalimdan olishinglar mumkin. Telegram kanalga havola mana shu ekranda chiqqan QR kod bo'ladi. Bu QR kodni skaner qilib Telegram kanalimga o'tinglar. World Edit bilan World Editni ham mana shu boss portallarini ham, modini ham, ikkala modni ham, короче, kanalimga tashlab qo'yaman. Bo'ldi. Boshlandimi? Hozir yoningga teleport qilaman. Yahyo hozir. Ta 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 ta. Qotyapti ozgincha Minecraft obunachilar, bu kim Ali Gamer, kimni yoniga, Yahyo Gaming yoniga. Qo'tyapti. Bo'ldi. Boss, mana boss, mana boss, mana boss. Obunachilar qotib qoldi. Bu bossni qaranglar. U bossni qaranglar. O'zingga teleport qiling Fatimani. O'zing qilib, o'zing tez ko'rsan. Men bu yordamchilar, obunachilar, bu yordamchilar, e'tibor qilmanglar. Qildim. One hour later. Oltin olma, yesam yeyman. O, bu o'yin qotyapti obunachilar, bossni qaranglar, bossni kuchli. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Warden King. Warden King, Warden King. Давай, давай, давай. Ha, jonni, jonni, давай, давай. Ha, давай, urush, urush. Ovqat yeb bo'lmayapti inson. O, urush, давай, ey, oy, Fatih, ur, sanga nima berganman? O, super qilichlardan foydalaninglar, давай. Ur, ur. Давай, давай, o, Fatih. O, yeyiladi, ur, oy. O, bu eng qudratli boss, obunachilar, voy. Warden kino bu. Wardenni qiroli. Voy, Yahyoga o'zini yozib qoldiringlar kommentariyada, obunachilar. Давай, давай, ur. Voy, obunachilar. Voy. Вообще, вообще, voy. Вообще asalchik bo'ldi ekan bu, obunachilar, yuklab olmasanglar bo'lmaydi. Voy. Давай, ha, ekranda chiqdi, boya ham chiqarib bo'lgan, mana hozir ham chiqardi. Voy, mayli. Dangasalar. Dangasalar uchun, конечно, dangasa emas endi obunachilar, ja unchalik ja unaqa, ey, voy, mayli. Bo'ldi, давай, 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 давай. Давай, urush, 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 urush. O, joni ozgincha qoldi, urush. Urush, давай, давай, давай. Joni ko'payyapti, давай, urush. Urush, super qilichlar. Tugadi, obunachilar. Nihoyat challenge complete. Portal tushadi, bu kerak emas hozir. Mana shu portal exitga kiringlar. Bo'ldi, ana. To'xtab turlaring, to'xtab turlaring. Portalni qo'yma, portalni qo'yma. O, portalni qo'yma dedim. Meni obunachilar so'raydi. Bo'ldi, obunachilar Yek! U o'ldiraman hozir. Ey, nima o'ldirib qo'ydi? Ikkinchi qismini chiqqisi. Bu qaranglar, obunachilar, bu har o'ldirganinglar shunaqa portal beradi. Obunachilar, video yoqdi degan umiddaman. Hammanglarga. Oy, oy, oy. Obunachilar, bu videoda bo'lmagan narsalar ham bo'lyapti. Obunachilar, video. Ha, короче, hammanglarga xayr, obunachilar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ikkinchi qismini Obuna bo'lmagan tushiga negir kirib ketsin. Ha, tushiga negir kirsin, faqat ekranda chiqmaydi bu safar, o'zinglar o'tgan safar. Ketdim, man o'ldim, aka, qarang, chatga qarang. Ha, bo'pti. Hammanglarga xayr, cho'zib yubordi Yahyo. Xayr.